davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobus bu kompaniya mana kirib keldi. Davlat raqami 969. Pastayanda bu avtobus mana shu vaqt kirib keladi. 7:30 ga kirib keladi-da, chiqib ketishi 3 ga bo'ladi. Bu reysiy avtobus bir xil vaqtga keladi, bir xil vaqtga chiqib ketadi. Agar kimda-kim bilet kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, eson-omon bilet olib, hamma uy-uyiga yetib oladi. Telefon raqamlarimiz 965 212 98 84. İsmim Jahongir. Mana men o'zimni ham ko'rsatib qo'yaman. Uzoq yo'ldan uspet qilmaganlar. Agar karta nomerimizni aytib qo'yamiz, agar pul o'tkazib qo'ysanglar, bizlar o'zimiz bilet olib taxlab qo'yamiz. Bemalol 7 gacha kelsalaringiz, mana 7:30 ga avtobus kirib keladi, chiqib ketishi 8:30 ga bo'ladi.